tog'amga aytuvdim, unaqa bo'lsa menga qaragin jiyan sahil, menga qara, Alloh san bilan, Alloh seni ko'rib turibdi, Alloh seni guvohing, unaqa bo'lsa Allohga osiy bo'lma dedilar. Seni ko'rib tursa, bilib tursa, guvoh bo'lib tursa, Allohga gunoh bo'ladigan ishlarni qilmagin, xo'pmi dedi. Xo'p dedim deydi. U hali kichkina bola, lekin shunga ko'nikdi. 6 yoshimda Qur'onni yod qildim, keyin maktabga bordim, undan keyin kimsan Sahl ibn Abdulloh bo'ldim deydi. Sahl ibn Abdulloh dunyoda eng mashhur odamlardan, taqvoda, ruhiy tarbiyada nihoyatda zo'r odamlardan. Ana shunaqa mashhur kishilarning har birini hayoti yo'lini o'rgansangiz, yoshligida shunaqa ishlar bo'lgan bo'ladi. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Ana bolachalar shunaqa bo'lib, katta bo'lib o'qiydigan, o'rganadigan, ba'zi bir aytganlarni qiladigan bo'lganda xatoga yo'l qo'ysa, deydi avval, ko'rmaganga solish kerak deydi. Birinchi xato qilganda ko'rmaganga olib, bilmaganga olib ketaversin otasi, onasi. Xudo yo'l berib tuzalib ketsa juda yaxshi bo'ladi. Mabodo yana qayta-qayta qiladigan bo'lsa, yolg'iz o'zini yolg'iz qilib birovga ko'rsatmasdan keyin qattiqroq tegsin. Mana shu ishing noto'g'ri, endi qilsang mendan xafa bo'lasan, yoki u bu deb manu otayman, u boshqalar ko'rib qolsa nima bo'ladi, odamlar ko'rib qolsa manga ham or keltirasan degan gaplarni gapirib deydi, biroz hayiqtirsin. Ana o'shanda bola inshaalloh unaqa narsalarni tashlaydi, to'g'ri yo'lga kiradi. Onalar deydi, bolalariga doim otalarini hurmatini ko'rsatib, otangga aytaman deb tursin. Otasidan hech narsa kelmaydi, lekin ona otang ko'rib qolsa xafa bo'ladi, otang eshitsa xafa bo'ladi deb bolani otasidan, demak, hurmatini qalbida saqlab turish uchun mana shu ishni qilsin. Xo'p, bola bir yaxshi muvaffaqiyatga erishsa, unga sovg'a bersin, maqtasin, targ'ib bo'lsin. Lekin haddan oshirib yormasin. Haddan oshirib yormasin. Ana shu tariqa sekin-sekin tarbiyalab o'smir bo'lganda, ana o'smirlarga xos narsalarni o'rgatib, katta qilib, voyaga yetkazishni yo'liga qo'ysin deyiladi. Mana shu yerda hammasida bosh masala axloq masalasi. Bolalar odobli bo'lsin, axloqli bo'lib o'ssin. Ana kattalarni ko'rganda salom berish, ularni hurmatini joyiga qo'yish, hammasini ota-ona bolalariga yoshlikdan o'rgatishlari kerak. Bu juda muhim narsa. Har bir ota-onani burchi. Chunki farzand ota-onaga Allohning bergan omonati juda bir musaffo gavhar hisoblanadi. Farzandni noto'g'ri o'sishiga bola ota sababchi bo'lib qolsa, gunosi, farzandning gunosi ham ota-onasiga bo'ladi. Agar farzand ahli solih bo'lib o'ssa, kichkinaligidan ibodat qilyapti, hali unga farz bo'lgani yo'q, o'sha ibodatlarning hammasini savobi ota-onasiga bo'ladi. Bola hali o'ziga namoz farz bo'lgani yo'q, namoz o'qiyapti, savobi ota-onasiga tegadi. Shuning uchun 7 yoshda bolalarni namozga buyuring deyiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida. Namozga, namoz yoshiga yetganda namoz nima edi deb turmasin-da. Roza tutadigan vaqtiga kelganda roza degani nima degani ota deb turmasin. Ya, birga turganmiz, tutganmiz, mana bu o'tgan yili ko'p tutganman, bu yil hammasini tutaman deydigan holatda bo'lsin bola. Boshqa narsalarni ham ana shu tarzda chiroyli qilib, nihoyatda chiroyli qilib, bolani ko'nglini qoldirmaydigan qilib olarsin. Haridaqa yo'ldan chiqsa, gapga kirmasa, biroz qattiq turish ham kerak, chunki bu ham bor. Bolalarning tabiati ham har xil bo'ladi. Har xil bo'ladi. Ana o'sha tarbiyadan yetib, endi navbatdagi gapimiz yomon xulqlarni yo'qotish to'g'risidagi demak gaplarga ko'chamiz endi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari, ustozlar hammalari banda uchun eng yomon ofatlardan birinchi o'ringa qorin shahvati bilan farj shahvatini qo'yishadi. Farz deganda jinsiy aloqa a'zosi hisoblanadi. Shu shahvat, qorin shahvati va farz shahvati bandani buzilishiga, badxulq bo'lishiga,
aynishiga, osiy bo'lishiga, gunohkor bo'lib do'zaxga tushishiga, hatto kufrga yetishigacha sabab bo'ladigan ikkita katta ofat deyiladi ikki narsani. O'tgan ummatlarning hammasida mana shu ikki ofatni oldini olish, odamlarni shundan qutqarish uchun turli choralar ko'rilgan. Lekin hammasi muqaddimada aytganimizdek odamlarni o'zini tarafidan ko'rilgan choralar bo'lganligi uchun to'liq muvaffaqiyatga erishilmagan. Ba'zi bir qavmlar aynan shu ofatlar tufayli halokatga ham uchragan. Misol uchun Lut qavmini Alloh subhanahu va taolo aynan farz shahvati tufayli, demak, yerni ostidan ustiga qilib jazolagan. Butun bir boshli ummatni shunaqa holatga tushib qolishiga aynan shu farz shahvati sabab bo'lgan. Odam ota bilan momo havoni jannatdan haydalishiga qorin shahvati sabab bo'lgan. Alloh yema degan narsani yeb qo'yganlar. Shaytonning ig'vosiga uchib. Shuning uchun bu ikki ofatdan mo'min musulmon banda nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak va bu ofatga yaqinlashib qolgan bo'lsa hazr qilish kerak, chalinib qolgan bo'lsa shifolanishga o'tish kerak. Qorin shahvati ovqatni ko'p yeyishlik tufayli insondagi ko'p fazilatlarni yo'q qilib tashlaydi. Bizi o'zimizni istilohimizda xalq tilida aytganda qorin bandasi bo'lib qoladi. Qorni nima desa, shunga xursand bo'laman desa o'shini qiladi. Oziq-ovqatni, yaxshi ichimliklarni mashinaning ketidan yuraveradi, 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 semirib ketgan bo'ladi. Uni oqibatida boshqa shahvatlar ham chiqadi. Kuchli ovqatlarni ko'p yeyishni oqibatida farz shahvati kuchayadi. Yana boshqa shahvatlar kuchayadi. Ularning orqasidan ham ketadi. Allohni unutadi. Odamlarga rahim qilishni unutadi. O'zini, demak, gaplari birovga ta'sir qilmay qoladi. Birovning gapi unga ham ta'sir qilmay qoladi. Shaytonning malayiga aylanib qoladi. Bu ofatni muolajasini, davosini eng to'g'ri yo'li ilohiy ta'limot ostidagi, demak, islomiy yo'l hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Ma mala'a ibn adama ina'an asharru min batnihi." Odam bolasi, odam bolasi to'lg'izgan idishlarni ichida eng yomoni qornidir deydi. Har xil idishlar bor, odam to'lg'izadi, to'lg'izadi, qornidan bir idish ekan. Ana o'shini odam balasi to'lg'izgani eng yomon idish shu ekan. Nima uchun? To'lg'iz varsa, ortiqcha to'lg'iz varsa, har qanday dardlarga, balolarga giriftor bo'ladi. Har qanday balolarga giriftorlar ortiqcha ovqatlanishdan haddan tashqari, demak, kishilarni, demak, nima deydi? Badnafs bo'lishidan kelib chiqadi. Shuning uchun bu narsani kim giriftor bo'lgan bo'lsa ko'p ovqat yeyishga yaxshilab himmat kamarini bog'lab sanab bo'lsa ham kunda oz-oz qilib mo'tadil holga keltirish kerak. O'sha hadisning davomida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Bi hasab ibn adama luqaymatun yuqibna sulbahu. Va in kana la budda minhu fasulsun li ta'amihi va sulsun li sharabihi va sulsun li nafasihi." Odam bolasi uchun uni qaddini ko'tarib turadigan luqmalar kifoya qiladi. Qaddini ko'tarib turadigan luqmalar bo'lsa bo'ldi. Sog'lig'i yaxshi ushlanib turibdi, qaddi mustahkam, ishini qilyapti, ibodatini qilyapti, bo'ldi. Ortiqchasini keragi yo'q. Juda mayli bor endi deydigan bo'lsak deydilar. Qornini 3dan 1ini taomga to'lg'izsin, 3dan 1ini suyuqlikka to'lg'izsin, 3dan 1ini nafasiga qolsin deydilar. Ana shu eng mo'tadil, eng yaxshi holat shu. Alloh taolo ham Qur'oni Karimda a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim, kulu washrabu va la tusrifu degan. Yenglar, ichinglar, ammo isrof qilmanglar. Isrof nima? Isrof keragidan ortiq yeyishlik.